ketyapti. Bitta narsadan foydalanib aytmoqchiman, agar ruxsat bersangiz siz. Bemalol ustoz. Hozir oxirgi nomer ketyapti, buni hammaga eshittirmoqchiman. Bilib qo'yinglar, biz Ozarbayjonda maqomda mug'om deydi, Hindistonda maqomda raga deydi, Eronda maqomda o'zini tilida aytadi, lekin hech qaysisi bizni maqomda aytolmaydi. Men maqomni aytyapman. Endi men maqomda aytmayman. Men maqomda aytmayman. Oddiy bitta tanavorimizni aytib berolmaydi boshqa millat, aytib qo'ying. Bilib qo'yinglar, lekin biz Ozarbayjon mug'omini aytib Gran Prix olib kelyapmiz. Hindistonga borib raga mug'om deydi-yu, ragani ablahatga choldirsam, ular bizni hindli cholyapti deydi. Yo bitta torchimiz borib Ozarbayjonda cholsa, bayat Sherozini yomon choptirishadi deydi. U o'zbek. Shuni bilinglarki, bizni yo'nalishimizdagi dard nola yer yuzida yo'q. Bilib qo'yinglar yana bir marta. Birorta millat yo'qki san'ati bo'lmagan. Har bitta millat o'zini san'atini ulug'laydi. Haqiqatdan ulug'laydi. Biz ham eshitamiz, Michaelni eshitaman, men Hilsunni eshitaman, Pugachovni eshitaman, masalan, men Xachaturyanni masalan eshitaman. Hammasini eshitaman. Eshitaman xolos, aytmayman. Ibrohim Tatlisni ham eshitaman, aytmayman. Lekin oldiga borib ustoz demayman. Men o'zimizning yerimizda o'tib ketgan odamlar ustoz deylik. Yaqinda o'tgan Ortiq Otajonovni buni tanimaydi, yana 1-2 yil lekin shunday qilaversak. Yaqinda o'tgan Sherali Jo'rayevni ham buni tanimaydi. Tanimaydi hech kim. Sahnani o'zining qonun qoidasi bor. Shuni tushuninglar. Mana shu hitlar yalang'och chiqadi sahnaga. Shuni bilasizlarmi? Endi yo'q, o'rtakashga bu mumkin, o'rtak sanga mumkin, sanga. Sanga tegishli joy yo'q. Rahmat, tegishli joy yo'q. Bu ko'p gapiryapman, kechirasizlar. Agar shu yigit chiroyli kostyum kiyib, galstuk kiyib chiqsa, oq ko'ylakda masalan. San'atkor-ku. Hamma qaraydi, san'atkordan namuna oladi-yu. O'shancha ama shoqqa ilinib qolib, taqin yiqilib ketib, hammamiz sharmanda qilmaslik uchun buni ham o'zining joyi bordir, lekin bu ommaga ketadigan, bu televideniyega bu narsalar butun O'zbekistonga ketadigan. Bizning O'zbekistonimizdagi madaniyat 30 kishi o'tirganda 31 kishi kirib kelsa, o'rnidan 30 kishi turib, to'riga o'ting deydigan millat biz, bilib qo'yinglar. Boshqa millatda yo'q bu urf-odat. Bu odob. Yoshlarimiz baxtliligi shuki, juda ham go'zal hayotda yashayapmiz. Yurtimizda hech qanaqa muammo yo'q yoshlar uchun. Lekin yoshlarimiz o'qishga, ilmga, maktabda yashashga sharoit zo'r. Faqat shu yurtning qadrida ustida nima turibdi? Odob. Shu odobni ushaversa bo'ldi yoshlarimiz. Agar yoshlarimiz shu odobni ushaversa, yurtdagi yashash sharoitimiz, yashashligimiz bundan ulug' bo'ladi. Yurt tinch bo'lsin, san'atkorlarimiz ko'paysin, senga omad bersin.